Hamidaga savol kelyapti. Demak, urush tugasa Vladimir Putin O'zbekistonda qolishi mumkinmi degan. Endi bu yerda sal biroz qo'polroq so'zlar bilan yozishdi. Men keling, umuman boshqacha savol. Shuni o'zgartiramiz. Biz bilamiz Toshkent tinchlik shahri. O'sha o'z vaqtida Hindiston Pokiston o'rtasidagi ixtiloflarni yumshashiga ham jiddiy ta'sir ko'rsatgan. Toshkent non shahri, Toshkent tinchlik shahri. Shu ikkalasini chaqirib shu yerda qandaydir nimadir qilib gaplashtirib. Albatta, men aytardimki, umuman xalqaro huquqni buzgan shaxs sifatida, deylik, Putinni bilamizki, O'zbekistonda bunday ochiqdan ochiq qabul qilmaydi. Lekin uning sarmoyalari masalasida bir narsa deb bo'lmaydi. Tushunarli. Ya'ni tabiiyki, xalqaro jinoyatchi. Men buni yashirmaganman. Buni albatta O'zbekistondagi siyosiy elita ham tushunadi. Lekin bu ko'cha yigitlari uchun sarmoya masalasi juda ham muhim, ya'ni umuman olganimizda g'oya odamlar emas-ku bu Putin rejimi ham, Putin ham, uning atrofidagilar ham pul odamlari bo'lar. Shuning uchun pulni nima qilamiz degan savol ular uchun birinchi o'rinda bo'ladi. Sarmoyani nima qilamiz degan masalalar. Demak, farzandlarim nima bo'ladi? Biologik farzandlarim, siyosiy farzandlarim nima bo'ladi degan savollar ularni qiynaydi. Shuning uchun ya'ni bu jihatlarni ham o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Lekin mening o'zimdan so'rashsa, deylik, buni deylik, boshpana urushdan keyin boshpana berish masalasida O'zbekistonning birinchi planga chiqib qolishi bu qabul qilib bo'lmaydigan masala. Endi shu bilan urushni to'xtataman desa deyman. Albatta, men shu yoqqa ruxsat bersangiz, urushni to'xtataman deyishi ishonib bo'lmaydigan masala. Hamid aka, demak, Sankt-Peterburgda bo'layotgan o'sha iqtisodiy forumda Vladimir Putinning bir yana bir bayonotini hozir Nurbek jo'natibdilar. Shuni bir eshitsangiz. Мы видим, как между странами наметилась настоящая гонка за укрепление своего суверенитета. Причем на трех ключевых уровнях – государственном, ценностно-культурном и экономическом. При этом страны, которые еще недавно выступали лидерами глобального развития, пытаются всеми силами, правдами и неправдами, сохранить свою ускользающую роль гегемонов. В целом здесь ничего необычного нет, когда страна или человек в своей жизни пытаются сохранить свои позиции, укрепить их, но вот неправдами – это плохо. Вот правдами – это хорошо, неправдами никуда не годится. И здесь мы, конечно, видим, что уже сейчас экономика номер один – это Китай, причем с большим отрывом от второго места. Яни давлатлар о суверенитетини сақлаб қолиш учун ҳаракат қиляпти. Давлатлар о суверенитетини сақлаб қолиш учун, демак, ҳаракатлари oldingiga o'xshamagan tarzda juda ham impulsiv davom etayotganligini hamma davlatlar harakat qilayotganligini tasdiqlayapti. Bu yerda demak turli xil yo'nalishlarni ko'rsatib beryapti. Iqtisodiy, o'sha mafkuraviy yo'nalishlarda va aytayaptiki, ularning pozitsiyalari ancha demak mustahkam emas degan fikrni bildiryapti. Albatta, bu Vladimir Putin uchun aytadigan bunday bayonotlar birinchisi emas va bu mening nazarimda aynan Rossiyaning ichki auditoriyasi uchun aytilgan gaplar. O'zi aslida Isroil Falastin urushi fonini agar asos qilib oladigan bo'lsak, ma'lum bir ma'noda Putinning gaplarida haqiqatan bor, chunki bu yerda tinch aholining o'lishi kesimida ko'radigan bo'lsak, aynan G'azodagi o'limlar soni Ukrainadagi tinch aholi o'limlar sonidan karrasiga oshib ketdi. Ya'ni bu nuqtai nazardan Putin agar mana shuni nazarda tutib aytayotgan bo'lsa, albatta shu jarayonda ham bu inobatga oladi. Demak, bu Rossiyaning jinoyatlarini ayblashda, o'sha G'arbning ayblashida, demak, ularning fikrlarining zaiflashishi, agar bunday deydigan bo'lsak, demak, to'g'ri bo'ladi. Chunki bugungi kunda mana shu 2 yildan oshiq vaqt davomida ikkita davlat urushayotgan bo'lsa, Ukrainadagi
tinch aholining demak vafot etishi, o'lishi G'azo sektorigacha hali yetib borgani yo'q, ya'ni bolalarning vafot etishi masalalari, demak haqiqatan ham bu masalada G'arbning zaifligi bor. Lekin bugun agar jang maydonini qaraydigan bo'lsak, Rossiyaning ham ishlari oldinga ketayotgani yo'q. Masalan, jiddiy bir pozitsiyalarni egallab, qandaydir bir o'zgarishlarni amalga oshirilayotgani yo'q. Shuning uchun mening nazarimda bu so'zlarga, ya'ni ichki auditoriya uchun aytilgan fikrlar sifatida qarash kifoya hisoblanadi. Biroz mavzudan tashqari ekan, Hamid aka, nimaga Turkiy davlatlar tashkilotiga Afg'onistonni ham qo'shmaymiz? Axir u yerda ham turkiylar ko'pchilikni tashkil qiladi-ku. Eronda ham juda ko'p turkiylar bor. Chunki Afg'onistonda Afg'oniston Islom amirligi desa ham, u yerdagi asosiy g'oya bu pushtunvali. Ya'ni umuman olganimizda qandaydir bir o'sha millatning ustunligiga qaratilgan, ya'ni ichki siyosatni oladigan bo'lsak, shuning uchun ular o'zini Turkiy davlatlar tashkilotining tarkibida g'oyaviy nuqtai nazardan ko'ra olmaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, hali bu hukumat tan olinishi kerak yetarli darajada boshqa nimalar tomonidan. Ya'ni Turkiy davlatlar bilan faqat kes, ya'ni o'tkir masalalar nuqtai nazardan emas, balki boshqa masalalar nuqtai nazardan hamkorlik qilish uchun ham bu hukumatlar tan olinishi kerak va dunyo tushunadigan siyosiy konstruksiyaga ega bo'lish kerak. Ya'ni bu masalalardan hali muammolari ko'p Afg'onistonning. Lekin eng katta muammo bular o'zlarini demak to'liq o'sha Turkiy davlatlarning ichida bir nima qila olmaydi. Mafkuraviy nuqtai nazardan tasavvur qila olmaydi mening nazarimda. Ayron. Eron bilan ham yetarlicha muammolari bor. Ya'ni hozir Afg'oniston deylik qandaydir koalitsiyalarga qo'shilishi, nimadagi o'zining hududidagi deylik qandaydir siyosiy trendlarga qo'shilish masalalarida ham yetarlicha ziddiyatlari bor. Masalan, tasavvur qilib ko'raylik, bitta o'sha Tojikiston masalasi. Tojikiston masalasi. Masalan, u yerdagi tojiklarning soni nuqtai nazardan oladigan bo'lsak ham, deylik, qandaydir ular bilan ham ma'lum bir nimani tasavvur qilish, birlashishni tasavvur qilish masalalari ham hali uzoq muddatli masalalar. Shuning uchun bu hatto Afg'oniston rivojlanish yo'liga tushib ketgandan keyin ham qandaydir bir Afg'oniston uchun bir og'riqli masala bo'lsa kerak deb o'ylayman, G'ayrat o'sha kabi, ya'ni Turkiy davlatlariga qo'shilish masalasi. Rahmat. AES haqida ham gapiringizmi? Hurmatli muxlislar, AES masalasi, demak, kichik blokli AESlar quriladigan bo'ldi O'zbekistonda. Buni endi nimasini gapiriladi? Xo'p, keyingi savol. Bunga biz atom energetika sohasida ekspert chaqiramiz. Hamid aka bu sohada ekspert emas. Xo'p. Endi Isroil moliyaviy ko'magida Hamas vujudga kelganligi haqidagi fikrga munosabatingiz, deyishdi. Albatta, bunday axborot tashlamalari desak bo'ladi. Demak, axborot urushining bitta qismi. Har qanday odam chiqib turli xil summa berganmiz, biz tashkil qilganmiz deyishi mumkin. Ya'ni men bilmadim, men ham ko'rdim o'sha nimani, lekin bu tahlilga asos qilib oladigan ma'lumot emas. Har qanday ma'lumot chiqadi, ya'ni o'zlarimiz pul berganmiz, o'zi hammasini biz tashkil qilganmiz, lekin bir narsa aniqki, bunaqa kichkina hududda Isroilning demak maxsus xizmatlarining demak odamlari, o'sha verbovka deydi-ku, albatta bunda kuchli bo'lishini taxmin qilish mumkin. Sizningcha Rossiya va Ukraina urushidan keyin to'g'rilaymiz. Sizningcha Rossiya Ukraina urushidan keyin chegaralar qanday bo'ladi bu davlatlar o'rtasida? Rossiya Ukraina urushi deylik, tasavvur qilaylik, mana shu kunlar atrofida to'xtaydigan bo'lsa, tabiiyki Ukraina bugungi demak chegaralarning bunday ekanligi bilan rozi bo'lmaydi. Xuddi Qorabog' masalasiga o'xshab va
uni qaytarib olishning diplomatik yo'llarini izlashni boshlaydi. Va bu mening nazarimda Vladimir Putin rejimi hokimiyatdan ketgandan keyin kim kelishidan qat'iy nazar bu Ukraina foydasiga, demak, mana shu paytdan o'zgarish boshlanadi. Chunki bu hududlarning, ya'ni bugungacha Rossiya tomonidan bosib olingan hududlarning Rossiya, demak, nazoratida bo'lar ekan, Ukraina bu bilan hech qachon kelishmaydi. Zamonaviy dunyoda Ukraina bu bilan hech qachon kelishmaydi. Va Rossiya tinch yashamoqchi ekan, tabiiyki bu hududlar masalasida, deylik, Ukrainada ham, Rossiyada ham rejim o'zgargandan keyin, albatta, kelajakda bu masalalar tinch yo'l bilan Ukraina foydasiga hal bo'ladi. U yoki bu ko'rinishda. Ya'ni buncha hududini mening nazarimda Rossiya, demak, uzoq muddatli tortib olib boshqarmasa kerak deb o'ylayman. Biz qachon qozoq, qirg'iz, tojik, turkman tilida ko'rsatuvlar qilamiz? Qatardagi jazirani ham qo'shdilar. Endi bu rost tushunarsiz, umuman axborot urushini oldini olish uchun yoki unda g'olib bo'lish uchun. Agar fikrat doirasida aytilayotgan bo'lsa, bizda u darajada byudjet yo'q. Va albatta buning uchun katta mehnat va yetarlicha byudjet talab qilinadi. Shu nuqtai nazardan hozir bizda imkoniyat yo'q, lekin davlatning imkoniyati bor. Va albatta O'zbekistonda qozoq tilida yoki qirg'iz yoki tojik tilida axborot tarqatilayotganda Qozog'iston, Tojikiston yoki Turkmaniston yoki Qirg'izistondan demak, nima deydi, ya'ni bunga so'rov bo'ladi baribir. Ya'ni bunday narsani albatta O'zbekistonda tarqatilayotgan paytda atrofdagi davlatlar buni o'zi uchun xavf sifatida qabul qilmasligi kerak. Ya'ni mening axborot maydonimga qandaydir mening tilimda axborot tashamoqchi degan bir xavfni sezmasligi kerak. Albatta, O'zbekistonda yoki boshqa hududda tarqatilayotgan bo'lsa, bu kelishilgan tarzda bo'lishi kerak. Ya'ni bunday deyishimning sababi bu juda ham murakkab jarayon. Lekin nodavlat tashkilotlari nuqtai nazaridan, deylik, nodavlat ommaviy axborot vositalari nuqtai nazaridan deylik, qaysidir boshqa tillarda axborot tarqatilib boshlashida mening nazarimda unda katta xavf yo'q, lekin davlat miqyosida bunga kirishilsa, albatta bu kelishilgan tarzda bo'lishi kerak. Putin Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lish O'zbekiston uchun faqat foyda keltiradi degandi. Sizningcha O'zbekiston ushbu tashkilotga a'zo bo'lishga harakat qilishadimi? Rossiya bundan oldin ham o'sha tashkilotga O'zbekistonning a'zo bo'lishidan manfaatdor bo'lib kelgan, lekin menda shunday bir tasavvur paydo bo'ladiki, barchaga O'zbekiston ham bu tashkilotga a'zo bo'lishi yoki to'g'riroq a'zo bo'lmasligining shunday bir afzalliklari bilan bog'liq faktlarni ularning oldiga qo'yayaptiki, o'sha ko'tarib bo'lmaydigan tarzda bosim o'tkazishdan tiyilishyapti. Ya'ni shunday hisob-kitoblar, shunday tahlillarni ularning oldiga qo'yayaptiki, O'zbekiston bu tashkilotga a'zo bo'lmagani ma'qul. Ya'ni demak, birinchidan hududdagi O'zbekistondagi buncha ko'p aholi yashaydigan, deyarli Markaziy Osiyodagi 50% aholi yashaydigan hududdagi iqtisodiy barqarorlik nuqtai nazaridan ham va boshqalarning ham deylik iqtisodiy siyosatiga ta'sir nuqtai nazaridan ham ma'lum bir vajlarni keltirayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni qisqasi qarzga Putinni ishontirish kerak. Ya'ni Vladimir Vladimirovich, bo'lmaydi, O'zbekiston azobi bo'lsa bo'lmaydi bu nimaga? Sizlarga yaxshi bo'lmaydi degan ma'nodada. O'zi bir muxlis yozgan ekanlar, uni o'qimagandim. O'zbekistondagi demografik jarayon Vladimir Putinni biroz cho'chityaptimi deb yozgan ekanda. Shunday. Hozirgi holatingizda o'zlaringizni eplab, masalan, nima qilib turganingiz, ya'ni bu tashkilotga a'zo bo'lishi ham ko'p o'sha konfiguratsiyalarni o'zgartirib yuborsa kerak, bilmadim. Iqtisodchilar yaxshi biladi bu narsani. Shu bilan birga Jahon savdo tashkilotini ham sudralib, ya'ni nima qilib yuribdi. Qachondan beri a'zo bo'lamiz deymiz, lekin hech oxirgi yetayotganligini ko'rmayapmiz. Tezlashtirish kerak.